Azizler menin yurtum telekanalda abdi va samimi quvunoq aman dasturi davom etadi. Ayni paytda ko'chaga ishga otlanganlarga biz oq yo'l tilaymiz. Kun davomida eng asosiysi yaxshi kayfiyat va yaxshi insonlar sizga hamroh bo'lsin. Har qanday holatda ham umidsizlikka tushmang. Umid mana shu ishlarimizni yana ham barordan kelishiga zamin yaratsin deymiz. Biz faizli mehmonxonamizdamiz chunki kutilgan va sevimli ijodkorimiz tashrif buyurdilar. To'ppa-to'g'ri xalqimiz yaxshi ko'rgan, hurmat qilgan ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Isamat aka Ergashev. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Juda ham xursandmiz ko'rganingizga. Yangi tong muborak bo'lsin. Rahmat. Menga ham navbat kelibdi. Xudoligi qariyalar chiqibdi. Men aytdim, men hali yosh bo'lsam kerak. Chaqirmayapti deb yuruvdim. To'ppa-to'g'ri. Bu hech mubolag'a emas. Bir xil insonlar bo'ladi-yu. Doim xalq aytadi, o'zgarmaydi shular deydi. Xuddi shu toifaga kirasiz. Ko'z tegmasin. Yosh, navqironlik sizni aslo tark etmasin. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana uylariga borgandik, bundan 2 yil avval. Mana bugun yana ko'rishib turibmiz. Bu haqiqiy baxt. Biz yoshlar uchun sharaf. Agar sizni ijodingizga to'xtaladigan bo'lsak, ma'lumotlarga ko'ra, sizni, ya'ni to'g'ri qilib aytadigan bo'lsam, tomoshabinlarga aktyor sifatida tanitgan filmingiz, bu ilk filmingiz Natasha xonim ekan. Natasha xonimdagi obrazingiz. Keyinchalik Mehrobdan chayonda Mirzo Anvar. Undan keyin Sevgi afsonasida Ali Bobo va 40 qaroqchida ham Sevgi afsonasida. Sevgi afsonasida ham juda ham chiroyli obrazlaringizni talqin etgansiz. Endi yillar o'tdi. Hozir mana shu filmlar ekran yuziga qaytganda deylikda tomosha qilib ko'nglingizdan nimalar o'tadi? Yaratgan obrazlaringizdan ko'nglingiz to'lganmi? Men bugun obrazdan yarata olmayman, qarab qoldim. Lekin o'sha davrda men Baxtiyor akaman, Kamil Yormatov bilan ishladim, Yo'ldosh Asanov, Latif Bayziyev, Shuhrat Abbosov, shunaqa katta-katta rejissyorlarni ishladim. Natasha xonim bu mani birinchi kinoyim edi, hali talaba paytimda kelib o'ynaganman. Lekin albatta xalq mani shu Mehrobdan chayondan keyin tanidi. Nafaqat xalq, hatto o'zimni hamkasblarim ham endi aktyor bo'lsan deyishdi-da, boshda o'ylab yurganda bo'laveradi degan. Anvar aka, sizni Mirzabosh qilib tayinlamoqchilarman. Shunday niyatlar ham yo'q emas, Rano. Lekin bu iflos ish. Nega endi? Sizga rahnamolik qilgan marhum Rajabek ham shu xizmatda edi-ku. Rajabekning yo'rig'i bo'lay, Rano. Men bunday lavozim uchun yaratilgan emasman. Ko'pchilik xalq aytadi, biz ko'p uchrashuvda yuraman men. Chunki ulardan qandaydir bir material olib, shuni kino qilishga harakat qilaman. Chunki bugungi tomoshabinlar nimani istayapti? Ha, yosh yigitlarimiz, qizlarimiz nimani istaydi? Haligi hamma kinoda qaytariladigan yigit kambag'al, qiz boy. Sevgi. Unisida unisi kambag'al, bunisi boy, yana sevgi. Endi nima deydi, mana shu 3 million, 3,5 million Toshkent xalqidan tashqari 32 million xalqimiz, hozir 35 million bo'lib biz viloyatdan. Ular nimani istaydi ko'rishni? Xudoga shukr, haligi nima deydi, paxta terish, boshqalardan qutulishdi. Ko'p uchrashuvda bir joyda uchrashuvga bordik. Kinoni ko'rsatdik, chiqyapsan bitta yo birinchi yo ikkinchi sinf o'quvchisi. Ustad dedi, ha desam, mana shu kichkina eshikdan dedi, mana bu katta ekranni qanaqa olib kiriz dedi. Umrida televizordan katta ekran ko'rmagan bola. Ko'ryapsizmi qanaqa anaqaga tushib qoldik biz. Shuncha uchrashuvlarda men aytaman, bolajonlar, qizlarim, bolalarim, ana u telefondagi ekrandan boshqa katta ekran ham bor. To'g'ri. Shuni ko'ringlar. To'g'ri. Katta haqiqat. Endi talabalik paytimizda 2-3 kun oldin bilet olib qo'yib, qizlarni taklif qilardik-da. Hozir kinoga kirishmaydi. Shuning uchun aytyapman. Hozir sizdagi jentlmenlar kamayib ketganda. Yo'q, kinoteatrlar yopiq. Aytdim davlat rahbarimizga, hamma kinoteatrimiz to'xona bo'lib ketgan, desam to'g'ri deb shundan keyin shu yaxshi qarorlar chiqardi. Bu paytlar boshqacha bo'lganda, mana qizlarni kinoga taklif qilishgan. Biz ham bordik, shahrimizda Sharq degan katta kinoteatr bor edi. Qizlar hozir har kim o'tirib o'zicha kino ko'radi-da, uyda. Uyda, aytib butun zal ko'radi.
Hamma birga kuladi, birga yig'laydi, boshqa qiladi. Shunaqa qilib odamning hali ijtimoiy hayoti ham yaxshilanadi. Xarakteri ham shakllanadi. Ozgina bo'lsa ham madaniy hordiq olinadi. Albatta. Albatta. Endi kinoga borsak, qizlarni taklif qilsak, yaxshi kino borishga harakat qilamiz. Yaxshi, to'g'ri. Shunaqa bizning ichki madaniyatimiz o'zgarardi-da. Nechta qizga taklif qilgansiz endi? Sir bo'lmasa. Sir bo'lmasa. Kinoga. İşte kızlar çıkıyor. Kulumaya ayağımaya pancası yetmeydi. Çünkü yaxşı kinolar olarken siz de. Samat aka sizinle fakat halkımız yaxşı aktör sıfatı da tanıydı. Belki yaxşı rejissör sıfatı da işlegen filmlerinizle. Merak bilen tamaşa kıladı bana. Amir Temur. Birinci tarihi filmlerimizden biri bu. Büyük Sahipuran hakkında kino alış bu. Qiyin ish, juda mas'uliyatli. Temir xotin, temir erkak. To'g'rimi? Bu ro'yxatni biz davom ettirishimiz mumkin. Yo'q, 20 ta badiiy kino opman. Ana. Ana. Endi boya aytib o'tdim men ishlagan rejissyorlarimni. Hammasidan bitta-bitta o'g'irlagan bo'lsam ham 15 ta o'g'irlaganman. Men rejissyorlikka o'qimaganman. Rejissyor bo'lgim kelganman. Shu aktyorlikni bitirganman. Ko'rgan kechirganlar. Keyin men Ali maksat kısayım, Ali ustaz buluş gerek diye diyor. Çünkü o şu ustazlarının birgi işledim, uğurgendim işledim. Dekin, şu birinci kinoyum, Temir Hatır'dan aldım, Tarsanem diyen, kısa metrajlı kino ogen ben. Onge, İlyar Üç Muhammedov, keyin Adel Şagişip diyenlerimiz bu arada. Şularının birgi işle bir günde. Mahmut Toshiyev degan oxirgi Moskvani bitirib kelgan ssenariy navisimiz bor edi. Shu yozdi. Shuni oldim. Da meni bu kinomni Tarkovskiyga chiqarib qo'yishdi. Falsafiy kino oladigan rejissyor bo'lsiz qilishib. Ketidan Temir Xotinni oldim. Ana sizlarga komediya. Teskari. Butun teskari. Uning ustiga haligi Hindistonda kinolarga tushib kelganman. O'yinlarda aytdim, o'g'irladim, qo'shiqlar, u yoqdan oldim. Xalqimizga yoqadigan narsada endi gap ochig'i o'sha paytda hali mustaqil bo'lmasimizdan oldin nima emna shug'ullanardi. Indiyski kino ko'rardi, futbol. Shunaqa zamon bo'lganda. Ham ustimizdan haligi uyqu yo'q, boshqa yo'q, bolalarimiz, qizlarimiz, ayollarimiz paxta terish bilan band bo'lgan. Samolyotda tepasidan dori sepgan odam borligiga qaramasdan. Xudoga ming qatla shukr mustaqil bo'lib shu narsalardan mustasno bo'ldim. Ana shunday filmlarni hozir olishga ishtiyoq bor. Nima to'sqinlik qiladi sizga? Ana shunday boya nomlari sanab o'tilgan. Chunki bularni qayta-qayta ko'rsak zerikmaymiz-da. Boshqa rejissyorlarni bilmayman, lekin o'zimda bir ikkita shunaqa ssenariylarim tayyor. Xudo xolasi shuni boshlash niyatidaman. Bittasi o'zbekcha Zita Gita. O'zbekcha. Kitob opa singil. Opa singil haqida. Zita va Gita. Yo, Odina va Madina bo'ladi nomi. Odina va. Agar opa singil bo'lsa, Fatma Zuhra bo'lish kerak edi. Ammo gap shunda bir-birini bilmaydi. Men kuni kecha Namangandan keldim. Uchrashuvga boruv deb. Shu yerda sponsoram chiqdi. Aynan. Shu kinoga. Xomiy. Undan keyin shu sharq taronalarimiz bor-ku. Shu to'g'risida kino olmoqchiman. Hindistondan qo'shiqchilar kelib, sharq taronada birinchi o'rinni oladi. Ana ularni tayyorgarligidan boshlab kelib, birinchi o'rinni olganiyu, ularga bo'lgan to'siqlar, boshqalar, ular juda yaxshi ko'radi bizni sharq taronlarimizni. Hujjatli film bo'ladi-da? Yo'q, badiiy kino. Badiiy film. Badiiy kino bo'ladi. Toj Mahal degan gapni ko'p eshitganmiz. Lekin uning asl tarixini bilmaymiz-da. Shu yaxshi bir fikr chiqdi, shu Toj Mahal to'g'risida kino olmoqchiman. Bu haligi ham badiiy, ham haligi hujjatli bo'ladi. Chunki hammasini bittaga sig'dirib bo'lmaydi. Ustoz, shu joyda suhbatimizni to'xtatib turamiz, chunki hozir navbatni reklamaga berishimiz kerak, undan so'ng yana qaytamiz. Bizdan uzoqlashmang. Azizlar, biz qaytdik, Omon-omon dasturda davom etadi. Dasturimizning bugungi aziz kutilgan
Hurmatli mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Isamat aka ergashib boradilar. Suhbatni davom etamiz. Yana bir bor xush kelibsiz. Isamat aka, endi hozir hamkasbim aytdilar, siz o'sha Sohibqiron Amir Temur hayotiga bag'ishlangan filmni ham suratga olgansiz. Va eshitishimizga qaraganda bu film kino tanqidchilar tomonidan tanqidlarga uchragan ekan. Keyin siz xafa bo'lgan paytlaringiz ham bo'lgan ekan. Shu gaplar rostmi? Bu qayerdan keldi bu gaplar sizlarga? Bo'lgan. Bular mana Amir Temurimni chapayib qilib qo'yishganda. Uni 40, buni 40 deb oxiri bitta katta odamga aytganman. Bu Amir Temur'u dedim, Moğol kosmonavtiga o'xshatib qo'ydik u dedim. Nima deganingiz dedi. Moğol kosmonavti uchgan ekan. Kosmosga. Qaytib kelgan yurtiga borsa, ikkala qo'li ham haligi Zabintov ne ekan. Nimaga unaqasan? Desa, yo'q, kosmosga uchdim. Qaysi apparatga qo'limni bor tekizaman desam, urishaveradi, shu darajada bo'lib ketgan. Voy bechora. Deb endi Amir Temur menga topshirishdi. Ben yani şunu juda maslahat ko'payib ketdi. Uni olib tashlang, buni olib tashlang, buni olib tashlang degan maslahat ko'payib ketdi. Aytdim, familiyamni olib tashlanglar, nima qilsanglar qilinglar dedim. Endi shuna bo'lib qoldiki, yubiley o'tgandan keyin hamma narsa to'xtab qoldi. Qiziq ekanda, masalan, Shurat Abbosov Ulug'bek to'g'risida kino olish kerak edi. Prezidentimiz qarori bor, boshqa bor. Eronga borib kelib joylarni ko'rib, men Ulug'bekka o'tganman. Nima uchun siz gapirib beryapman? Men Ulug'bekni o'ynashim kerak edi. Cho'zilib ketdi-da. Keyin kinoni yopib qo'yishdi. Amir Temur ham bizga qisqa paytda oldik. Hozir bo'lsa albatta boshqa shoirlardi. Keyin Amir Temur bobomiz to'g'risida adabiyot ham yo'q edi-da. Bitta Bo'rov Ahmedov Amir Temur degan kitobi bor edi. Çünkü juda qiyin bo'lgan bizga. Bilasanmi o'joy? Tush ko'ribman. Tushimda shohin qushi uchib kelib, qo'limga qo'nganmish. Shu mahal bir poda sigir paydo bo'lganmish u. Va men ularni birma-bir sog'yanmishman. Xayrli tush. Qo'lga qo'ngan qush ulkan qudrat alomatidir. Sigirlarning ko'pligi esa katta manfaat ko'rishingizdan dalolatdir. Lekin baribir qo'l urgansiz deyishlarida. Urgansiz. Bu har kimni ham qo'ldan kelavermaydi. Tarixga kirdik shu bilan. Hozir agar imkon bo'lsa boshqatdan olinadi va boshqatdan ularni ochishga hozir urinish harakat bor. Shu saytimgacha Amir Temur to'g'risida dunyoda yarimta gap chiqsa ham yetib keladi-da. Ana butun endi pishdik Amir Temur olishga. To'ppa to'g'ri. Demak, qiladigan ishlaringiz juda ko'p ekan. Bu yo'lda sizga kuch-quvvat tilaymiz ustoz. Bugun ham suhbat bo'lib shu narsani angladim. Hali ham kinoni yaxshi ko'rasiz. Nima deydi? Sadoqatlisiz. Bo'layotgan o'zgarishlardan ruhlanyapsiz. To'g'risida hayot sevamiz. Sezyapmizda. Bu narsa bizga ayniqsa o'rnak bo'ladigan jihatlar. Doim sog' bo'ling deymiz. Xayrli ishlarni boshlash arafasida siz, sizga kuch-quvvat tilaymiz, ijodingizga omad tilaymiz. Muxlislar baxtiga, oilangiz baxtiga, hamisha sog' va omon bo'ling. Sizlarni ham mana shu fayzli ko'rsatuvlar mana shunaqangi chiroyli bo'lib davom etaversa, men ham har kuni demayman, lekin ko'raman vaqtim bo'lganda. Bir ko'rib turasiz. Ko'rib turaman. Ko'rganingizda duo qilib qo'ying haqqimizga. Yetib kelmayapti, albatta duo qilaman. Mana yuribmizda desam duolarni olib. Mana kelib o'zim ham aytdim. Rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat sizga Samat aka, mana shunday ustozlarimiz baxtimizga omon bo'lishsin. Ulardan ko'proq o'rganishimiz kerak, ularning duolarini olishimiz kerak. Mana shunday insonlar bilan ko'proq hamsuhbat bo'lishimiz kerak. Bu biz uchun albatta foydali. Albatta. Bugungi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, taniqli kinorejissyor va aktyor Samat aka ergashib bo'ldilar. Biz barcha ijodkorlar nomidan mening yurtim telekanali Omonomon dasturi ijodkorlar nomidan ustozga katta rahmat deymiz, ta'zim qilamiz. Mana shunday insonlar bilan bir davrda yashashni o'zi biz uchun sharaf. Biz sizdek insonlar borligidan faxrlanamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, biz esa mana shunaqangi foydali bir suhbatdan so'ng dasturimizni foydali maslahatlar sahifasi bilan davom ettiramiz.